Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Men xudo xolasa keyingi ikkita obyektimizga material ketyapti bu yerda. Bittasi mana shunaqa termopanel, bittasi gipka kami ironchi g'ish fasonda. Bunaqa tiyagalarimiz. Hammasi xudo xolasa hozir yetkaziladi. Termopanelimiz Pinaplexga chiqadi, 3 sm qalinlikda. Ustida tosh bilan pashti 4 bo'ladi. Rossiyskiy Pinaplexga chiqadi. Tiyagalarimiz bor. Mana gipka kamin Iron g'ishcha fasonda. Endi hozir buni ertaroq video qilmoqman, o'sha ortib qo'ygandan keyin video qilyapmiz. Hozir qanday ko'rinishdaligini bir ko'rsatib o'taman. Gipka kaminlarimizni. Mana gipka kamin, gipka klenker deyiladi o'zi asli bu. Mana shunday g'ishcha fasonda bo'ladi. Qalinligi mana shunday bo'ladi, mana. Bu rangda chiqarib berishingiz mumkin. Xohlagan rangda g'ishchani, xohlagan rangda shofni chiqarib beramiz. Termopanel ham shunday. Mana shunday g'ishcha fasonda, razmerini ham boshqacha rang qonunda qilib turmamiz. Mana bu sal kattaroq razmeri g'ishta mana. Paltarashka razmer bu. Bu maydaroq. Bundan ham maydaroq razmer bu. 6 ga 24, 5 ga 18 razmerlari ham bor. Pastdan nomeriga aloqa chiqib olasizlar. Samarqand viloyat Pazdorg'om Jumada manzilimiz. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bunaqa termopanel desangiz, termopanel ham bor mana. Bu 25, bu 30 ga 60. Mana bunisi 25 ga 50. Xullas, fasad bo'yicha nima kerak bo'lgan bo'lsa, hammasini qilib beramiz chiroyli qilib. Aloqa chiqib olasizlar pastdan nomeriga.